Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz xalqaro hayot dasturining 12-sentyabr dushanba sonini tomosha qilyapsiz. Bugungi xabarlar tafsiloti bilan tanishing. Studiyada men Odil Ro'zaliyev. Ukrayna qurolli kuchlarining janubiy qo'mondonligi vakili Natalya Gumenyukning aytishicha, Ukraina askarlari so'nggi 2 haftada 500 kvadrat kilometrga teng hududni qayta ishg'ol qilgan. Matbuotdagi xabarlarga ko'ra, Ukrainaning qarshi hujumi tufayli qurshovga tushib qolmaslik maqsadida Rossiya qo'shinlari Kharkov oblastining Izyum, Balakleya, Kupyansk, Volchansk shaharlarini tark etishga majbur bo'lgan. Rossiya Mudofa vazirligi buni qo'shinlarni Donetsk frontiga yo'naltirish zarurati bilan izohlagan. Biroq mustaqil manbalarning bildirishicha, rus qo'shinlari son jihatdan ustun Ukrain armiyasi hujumiga dosh bera olmagan. Rus matbuoti xabarlari va ijtimoiy sahifalardan ma'lum bo'lishicha, Ukrain askarlari kirgan hududlarda Rossiyaga xayrixoh aholi ro'yxatga olinyapti, hatto qatag'onlargacha borilyapti. Rossiya Mudofa vazirligi qarshi hujumga o'tgan Ukrain qo'shinlariga havodan va artilleriya yordamida zarba berilib, so'nggi 4 kunda 4 mingga yaqin askar yo'q qilinganini ma'lum qildi. Ukrain qurolli kuchlari safida ko'plab xorijliklar jang qilyapti. Ijtimoiy sahifalar orqali tarqalayotgan videolarda bunga guvoh bo'lish mumkin. Har ikki tomondan ko'plab odam asirga olinyapti. Familiya tvoya kakaya? Familiya, говорю. Громче. Откуда? Узбекистан. Uzbekistan. Telegram kanallarda Rossiyaning xususiy harbiy kompaniyasi tomonidan Ukrainadagi harbiy harakatlarda qatnashish uchun yollangan va ukrainalik jangchilar tomonidan asirga olingan o'zbeklar tasvirlangan video tarqaldi. Video qachon va qayerda olingani ma'lum emas. Ismi familiya Ahmedov Muhriddin Salih o'g'li. Страна. Узбекистан. Город. Самарканд. Checheniston rahbari Ramzan Qodirov jang maydonidagi so'nggi voqealarni sharhlar ekan, Rossiya harbiy rahbariyati tomonidan xatolarga yo'l qo'yilganiga ishora qildi. Agar bugun erta maxsus harbiy amaliyotni o'tkazish uslubiga tuzatish kiritilmasa, mamlakat rahbariyatiga uchrab, jang maydonidagi vaziyatni tushuntirib berishga majbur bo'laman, dedi u Telegram kanalidagi 11 daqiqalik videoda. O'tgan hafta Qodirov Ukrainaga 3000 dan ortiq qo'shimcha askar yuborilishi haqida ma'lum qildi. Shu maqsadda Chechenistonda 3ta batalyon va maxsus polk tashkil etilgan. Kreml so'zlovchisi Dmitriy Peskovning aytishicha, prezident Vladimir Putin frontdagi ahvoldan xabardor. Maxsus harbiy amaliyot davom etmoqda. Barcha maqsadlar erishilguncha to'xtatilmaydi, dedi Peskov. Rus qo'shinlarining Kharkivda jiddiy mag'lubiyatga uchrashi ketidan Rossiya qo'mondonligi bugun viloyatdagi issiqlik stantsiyalariga zarba berishni buyurib, Ukrainaning bir necha hududi elektr ta'minotisiz qoldi. Kharkiv shahrida metro harakati to'xtagan, internet aloqa o'chgan. Ukrainada shiddatliroq amaliyot olib borish tarafdorlari rahbariyatni Ukrainaning nafaqat harbiy balki muhim fuqarolik infratuzilmasini ham nishonga olishga da'vat etyapti. Bugun Xitoy matbuoti prezident Si Szinpinning Qozog'iston va O'zbekistonga safari haqida e'lon qildi. 14-sentyabr kuni Si Qozog'istonda prezident Qosim Jo'mart To'qayev bilan uchrashadi. Ertasiga esa O'zbekistonga yo'l olib, Samarqandda bo'ladigan Shanghai hamkorlik tashkiloti sammitida qatnashadi. Samarqandga Rossiya prezidenti Vladimir Putinning ham borishi kutilyapti. Si va Putin so'nggi bor 104-fevralda Xitoyda qishki Olimpiya o'yinlari ochilishida ko'rishgan. Shundan keyin Ukrainada urush boshlanib, rahbarlar virtual muloqot qilgan xolos.
Si Jinpingning O'zbekistonga tashrifi oldidan Xitoy matbuoti O'zbekiston va Xitoy energetika sohasida hamkorlik qilayotgani, Pekin O'zbekistondagi gidroelektrostansiyalarni zamonaviylashtirishda yordam berayotgani haqida lavha tayyorladi. 2 yildan oshiq davom etgan loyiha natijasida O'zbekistonning eskirgan 3 stansiyasi ta'mirlanib, 2020-yilda kattaroq quvvat bilan qayta ishga tushirilgan. Xitoy Eksimbank loyihani moliyalashga pul ajratgani aytiladi. Xitoy davlat televideniyasi shuningdek Toshkent viloyatida 2019-yilda Xitoy ishchilari mehnati bilan yangi gidroelektrostansiya qurilgani haqida ham hikoya qildi. 11 sentyabr kuni AQShda terror xurujlarining 21 yilligi xotirlandi. Yakshanba kuni prezident Jo Bayden Pentagonda bo'lib gulchambar qo'ydi. Bo'lajak xurujlarga hushyor bo'lishga chaqirdi. 21 yil oldin jon bergan insonlar nomidan Amerika qudratini himoya qilish vazifasi bizning zimmamizga tushdi, dedi u. Xotira tadbirlari Nyu-Yorkda ham bo'ldi. 2001 yil 11 sentyabrda shahardagi egizak binolarga samolyotlar urilib, salkam 3000 odam, jumladan bir o'zbekistonlik o'lgan. AQSh vitse-prezidenti Kamala Harris turmush o'rtog'i bilan bir paytlar Jahon savdo markazi joylashgan joyda o'tkazilgan marosimda qatnashdi. Hozir bu yerda 2014-yilda qurilgan Ozodlik minorasi deb nomlangan osmon o'par bino qad ko'tarib turibdi. Nyu-Yorklik bir ayol qulagan 2 binoning birida ishlagan va 2001-yil voqealarida nobud bo'lgan umr yo'ldoshini xotirlash uchun keldi. U ajoyib er, ajoyib ota edi, mehnatkash bo'lgan, bowlingni sevardi. Har yili bu yerga kelib uning suratini ushlab turaman. Odamlar uni tanimasa-da suratini ko'rib, yuzini eslab qolishlarini xohlayman, deydi Dayen Massaroli. Prezidentning rafiqasi Jill Biden esa Pensilvaniya shtatining yana bir samolyot qulagan Shanksville shahridagi tadbirda ishtirok etdi. So as we stand, bu meros bilan olg'a qadam tashlaymiz. Umid adovatning, muhabbat esa qayg'uning o'rnini bosadi, dedi u. Amerikadagi ko'plab jamoalar shu kuni mamlakat bo'ylab o'xshash tadbirlar, xotira marosimlarini o'tkazdi. O'quv yili boshlanishi bilan Amerikaning ayrim joylarida o'qituvchilar yetishmasligi ma'lum bo'ldi. AQSh ta'lim vaziri Miguel Cardona o'qituvchilarni ushlab qolish uchun sarmoya kerakligini aytadi. Mamlakat bo'ylab 3 million o'qituvchi manfaatlarini himoya qiluvchi Milliy ta'lim uyushmasiga ko'ra, ustozlarning 55% kasbini erta tark etish ustida o'ylanmoqda. Kasaba uyushmaning bildirishicha, o'qituvchilar muammosi koronavirus pandemiyasidan oldin boshlangan. Maktab avtobuslari haydovchilari, maktab hamshiralari va oshxonalar xizmatchilarining ham yetishmasligi aytilmoqda. Mehnat vazirligiga ko'ra, 2020-yilda pandemiya boshlanganidan beri AQShda ta'lim xizmatchilari soni 567 ming kishiga qisqargan. Maktablar o'qituvchilarni federal hukumatning pandemiya davrida ajratgan yordam puli hisobiga ishga yollashga harakat qilyapti. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Biz bilan bo'lganingiz uchun minnatdorchilik bildirgan holda ertaga ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashib qolaman. Omon bo'ling.